Gol, gol. Haqiqiy futbol, bol, bol. Mard maydonda sinaladi, sinaladi, go'yo shaxmat o'ynaladi. G'alaba, g'alabaning mazasi zo'r, zo'r. Ko'ramiz gol, gol, uramiz gol, gol. Dunyo maydonida bugun o'zbegimning o'g'lonlari o'ynar faqat muxlis uchun, o'zbegimning o'g'lonlari. Yangi tarix yaratdi O'zbekiston o'g'lonlari. Markaziy Osiyo yuzi bo'lar O'zbekiston o'g'lonlari. Dunyo diqqat markazida, eng zo'r terma jamoa bo'l. Xalq ishonchi nigohida, ko'ramiz gol, uramiz gol. Bizga kerak.